Qirg'iziston tashqi ishlar vazirligi Olmaota aeroportida qirg'izistonliklar qattiq tekshirilayotganidan norozilik bildirib, Qozog'istonga nota jo'natdi. Mavzu tafsilotlari bilan men Elmurod tanishtiraman. Qirg'iziston fuqarolari hukumat tuzilmalariga Qozog'istonning Olmaota aeroportida bir necha oydan beri qattiq tekshiruvlarga duchor bo'layotganlaridan shikoyat qilmoqdalar. На самом деле это было для меня очень удивительно. Были вопросы вопиющие, например, есть ли у меня парень. Meni bu tekshiruv juda hayratga soldi. Alohida bir xonaga olib kirib olib, yigiting bormi? Bishkekda qayerda yashaysan kabi savollarni berishdi. Bularning sizga aloqasi yo'q desam, shunchalik aqlli bo'lsang, seni reisga chiqarmay 8 soat mana shu joyda saqlab turamiz deb ustimdan kulishdi. Telefonimning email kodlari va shaxsiy ma'lumotlarimni yozib olishdi. Rostini aytsam, menga ekstremistik adabiyot yoki narkotik tashlab qo'yishadi deb juda qo'rqdim dedi. O'zini Nurjamal deb tanishtirgan Qirg'iziston fuqarosi. Qirg'iziston tashqi ishlar vazirligi aholidan tushayotgan bu kabi shikoyatlarni hisobga olgan holda Qozog'istonga tushuntirish so'rab norozilik notasi yubordi. Qozog'iston hukumati bu notaga tezlikda javob qaytarib, Olmaota aeroportidagi tekshiruv Qozog'iston xavfsizligini ta'minlash, ekstremistik guruh a'zolarini aniqlash maqsadida kuchaytirilganini bildirgan. Biroq Qirg'iziston tashqi ishlar vazirining sobiq o'rinbosari Asqar Beshimov bu kabi tekshiruvlarni xalqaro shartnomalarga zid deb hisoblaydi. Nota men chechildi. Nota jo'natgandan bo'lib, men ochiq aytib so'zlash kerak. Federal tartib bo'yicha kelishimiz bordi. Bu muammo nota jo'natish bilangina hal etilmaydi. Davlatlarimiz o'rtasida chegaradan o'tish tartibi to'g'risida shartnoma imzolangan. Qirg'iziston fuqarolari mana shu shartnomaga muvofiq muayyan shartlar asosidagina tekshirilishi lozim. Bu shartnoma qanday bajarilayotganini esa Qirg'iziston chegara xizmati nazorat qilishi kerak. Bunday qattiq tekshiruvlar korrupsiya bilan ham bog'liq bo'lishi mumkin, dedi Asqar Beshimov. Bu masala 29 may kuni Qirg'iziston parlamentining xalqaro aloqalar, mudofa va xavfsizlik qo'mitasida ham muhokama qilindi. Rashidov Jamil Abduqaparish deputat kelib ma'lumot berdi. Alışa Almata'ya uçup gelip, anan alacaktan Kırgızistan'a alışa çeker artı bilmekten aşı olacaktı. Deputat Canibek Bekçiyev bu masalada hisobot berdi. U Almata'ya uçup borup, özü çekereden öttü. Vaziyat bilan joyida tanıştı. Qozoq chegarachilari Qirg'iziston fuqarolarining pasportlarini to'plab olib, ularni chegaradan o'tkazmay qiyinchiliklarga duchor qilayotganiga guvoh bo'libdi. Bunday holat korrupsiya bilan bog'liq deb o'ylaymiz. Ularning xodimlari odamlardan pul olish maqsadida mana shunday vaziyatni keltirib chiqarmoqda. Bu kabi ishlar ikki davlat o'rtasidagi munosabatlarga putur yetkazadi, dedi parlament deputati Abduvahob Nurbayev. Deputatning aytishicha, parlament Qirg'iziston tashqi ishlar vazirligiga Olmaota aeroportida qirg'izistonliklarning bu tarzda xo'rlanishi sabablarini o'rganish to'g'risida topshiriq berdi.